Dostlar, bugün masalaga erkak spermogrammasi, ya'ni erkak kishining farzandli bo'la olish layoqatini to'liq baholab beradigan 4 ta tahlil: spermogramma, morfologiya, martest va DNK fragmentatsiya analizini tushuntirib bermoqchiman. Men ko'p viloyatlardan keladigan bemorlarga menga spermogramma, morfologiyasi ko'rsating desam, ular menga spermogramma o'zini beradi yoki menga martest bering desam, spermogramma. Yo'q, men bilaman viloyatlarda va hamma klinikalarda ham bunaqa chuqurlashtirilgan to'liq tekshiruvlardan o'tkazilmaydi va shuning uchun ham erkak kishi bitta urug' topshiradi, 80-90% bo'lib turadi, bo'ldi sanda hammasi yaxshi ekan desa ketaveradi. Lekin faktiki men ko'rganman, mujskoy bezplodiya erkakka bog'liq bo'lgan sabablarni juda ham ko'p tahlillarni ko'rib, juda ham ko'p diagnostikalar qilib berganman. U yerda morfologiyada, u yerda martez, u yerdagi DNKdagi bog'liq o'zgarishlar. Men qabulimga kelgan bemorlar o'zi bilishadi, agar videoda ko'rib turishgan bo'lsa, aniq diagnostika qilsangiz, siz vaqtingizni, pulingizni, imkoniyatlaringizni to'g'ri yo'lga va aniq maqsadli sarflay olasiz. Bekorchi narsalarga chalg'ib, umringizni bekorchi narsalarga yo'qotmaysiz deb o'ylayman. Hozir yaqinroq olib kel kamerani, men bitta-bitta ko'rsatib beraman, battasini tushunishga harakat qilasizlar. Qoraqalpoqdan 12 yillik bepishlik holatdagi bemorim kelgan. Spermogramma tahlil qilganmiz. Qarang. Umumiy birinchi navbatda eyakulyat abiyomi o'lchanadi. Eyakulyat abiyomi 1,5 ml'dan ziyod bo'lishi kerak. Bu yerda 4 ml topshirgan. Normal, yaxshi. 1 ml urug' suyuqligi tarkibida 15 milliondan ko'p hujayra bo'lishi kerak. Spermatozoid hujayrasi bo'ladi. 5 million hujayra chiqqan. Umumiy kolechisvada 39 milliondan ko'p hujayra bo'lishi kerak. Bularda 420 million hujayra chiqqan, ya'ni normadan 11 barobar baland. Urug'larda tirik urug'lar foizi 40% dan baland bo'lishi kerak, 84% chiqqan. Va aktiv urug'lar, ya'ni bola qilishda, farzandli bo'lishda qatnashadigan urug'lar PR ko'rsatkichi 32% dan baland bo'lishi kerak va bu 80% chiqqan. Eslatib o'taman, bu spermogramma tahlili oxirgi standart bo'yicha Makler kamerada ko'rilgandagi analiz, ya'ni bu analizni olib Amerikadagi doktorga yoki Yevropadagi, Germaniyadagi doktorga shuni rasmga olib tashlasangiz, butun dunyo vrachebni til, ya'ni men masalan nemis tilini bilmasam, u o'zbek tilini bilmasligi mumkin, lekin bemor analiziga qarab doktor tilini tushunish kerak. Mana shu Makler kamerada qilingan analizni butun dunyodagi hamma doktorlar bir-birining tilini tushunish uchun qilingan standart. Demak, bu bemor 12 yildan beri farzand yo'q va 80% aktivlikdagi urug'. Bunga hammasi aytishganki, sizda hammasi joyida, sizda muammo yo'q deb ketavering deyishgan. Bu xotinining ayolini boshiga yog'ovni chaqib, sanda muammo ekan deb yuravergan. Ayoli menstruatsiyasini 13-chi kunda kelgan, dominant folikula bor, turbalarini rengenga jo'natganman. Rengenda turbalar ikkalasi ham proxodimiz bor, ochiq. 14-chi kunda o'sha folikula ovulyatsiya bo'ldi. Ya'ni bu sog'lom ayol, dorisiz obishtina folikula yetildi, yorildi, ovulyatsiya bo'ldi. Martes erkak urug'i ayol tuxum hujayrasini taniydimi, tanimaydimi? Shuni retseptorni aniqlaydigan analiz deymiz. 50% dan baland bo'lsa, bu degani erkak urug'ini 50% dan ko'pi ayol tuxum hujayrasini tanimaydi. Mana o'zimni shunaqa tanishlarim bor, daj o'rtoqlarimni shunaqa chiqqan holatda bo'lgan 70% chiqqan. Men aytganman, o'rtoq 70% urug'ing qirg'izmi, qozoqmi, turkmi, ozarbayjonmi erkak urug'ini tanimaydi. Bu yerda 10 kun lichini, 10 kunda agar effekt bo'lsa, o'zgarmasa EKG harakat qilish kerak degan. DNK fragmentatsiya eng qimmat analizlardan bittasi, fragmentatsiya DNK spermatozoid. Sizda urug'ingizda 15%gacha bo'lgan miqdori fragmentatsiyaga uchramagan bo'lish kerak. Ya'ni DNKlari urug'da DNKlari parchalanmagan holatda bo'lish kerak. Fragmentatsiya DNK chetdan keladi, buni reagenti. Bu bemorimda 5% chiqqan. Agar 15 dan 30 gacha bo'lsa, tasodifiy homiladorlik bo'lishi mumkin, lekin u tushib qoladi. 30 dan balanti o'sha biz EKG haqida gaplashishni boshlaymiz. Va asosiy tekshiruvlardan bittasi morfologiya tekshirganimda 2% chiqqan. Ya'ni normada bu odamda, masalan sog'lom odamda 100 dona urug'dan 4tasi va undan ko'pi sog'lom urug'larni tashkil qilsa, ya'ni boshi bor, dumi bor, akrosomasi bor, o'sha nukleosomasi bor, xvostkasi, hammasi joyida urug'lar tashkil qilgani 4% tashkil qilish kerak. Ya'ni 100 ta urug'dan 4tasi. Bu odamda 2 dona chiqqan. 100 ta urug'ingizdan 2 donasi sog'lom ekan, 98tasi nogiron ekan. Bunaqa holat bilan 12 yil vaqt o'tkazib siz aka biror marta ham bu tekshiruv sizda o'tkazilmagan. Agar 10 yil oldin men sizda 2% morfologiyani ko'rganimda maksimum 3 oy, 2 oy lichina qilib ko'rib paftor topshirtirardim va sraz agar o'zgarmasa eko MC usulida qilish kerak degan fikrni berardim deb aytdim. Lekin bu inson yoshi 41 yosh bo'lganligi uchun
Ayolning yoshi 40 yosh bo'lganligi uchun men afsuski bu insonda ekom muolajasi o'tkaza olmayman, chunki folikulyarni zaxira juda ham kam, ya'ni 5 tadan kam folikulyarni zaxira bor. Bitta, ikkita antral folikula qo'ygan 0-1 AMG bilan kelgan. Lekin afsus qilganman, qaniydi shu inson bilan hech bo'lmasa 5-6 yil avval tanishganimda mana shu holatini, shu morfologiyasini avvalroq shuni aniqlab, shu insonni farzandli bo'lishiga yordam bera olgandim dedi. Agar sizlarda ham shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, vaqtingizni pulilani, mana bunaqa obichni spermogramman o'ziga topshirib yurmasdan, uni ichini morfologiya, martest va DNK holatlarini birgalikda ko'rib borishni men tavsiya beraman va bu tekshiruvlar sizda aniq farzandli bo'lish layoqatingizni konkretni baholab beradigan tekshiruvlar hisoblanadi va eng zamonaviysi hisoblanadi.